Akalar, mana keyin kombayn sotiladi, mana 80, 81, 82, 1 tortaveradi. 500 оборот ga ishlaydi, заводской, balonlari yangida turibdi. 12 ta pichoqlik, 6 ta pichoq qo'yganman. 12 ta tiqsang bo'ladi, yana 6 ta qo'shaverasizlar. Mana Turkiyada ishlab chiqarilgan, O'zbudik nomi. Mana 82 bir tort yuribdi. Kombaynchani o'zi sotiladi. 11,5 ming deyapmiz, kelishtirib beramiz. Yillari 23. Reduktorlari ochilmagan. Mana. Mana. Mana 23. 540 ga ishlaydi. Og'ir emas, mana reduktorlari ochilmagan, tushunib ketaverasizlar. Kelishtirib beramiz. Mana hamma narsasi bor. Telefon qilaverasizlar. Mana. Hamma joyi родной. Qat-qat сварка qilib taylanmagan hech qayeriga. Kombaynchi a'lo, 76, 92 qator bo'ladi, 70 uradi. Hammasiga tushadi, sepma mahkam uradi. Mana arralari yangi qo'yganman. Родной dan. Sezondan oldin bir qo'l o'zimdan o'tkazganman. Kamchiligini to'g'irlab chiqqanman. Oladiganlar bo'lsa, telefon qilaverasizlar. Faqat realni oladiganlar telefon qilsin. Bekorchilar bezovta qilganning foydasi yo'q. Mana hamma narsasi bor. Akalar, laykni bosasizlar, to'lka-to'lka yuboramiz. Obuna bo'lib qo'yaverasizlar. Ishlab turibdi, ishga tayyor. Hech qanday kamchilik yo'q. Charx toshlarigacha qo'yganman. Hamma narsasi bor. Mana. Yangi turibdi. Ishlatib ko'rsatib beraman. 100% mahkam urib biladi. Mana telefon qilaverasizlar. 81, 82 bir to'rt oladi. Unaqa katta Arion, TT5 unaqa texnikalar kerak emas bunga. Qo'shsalar ham bo'ladi, lekin mayda 28 tortsa ham bo'ladi. Vomi bo'lsa bo'ldi bunga, aylangan aylangan. Bosamiz to'lka.